Bu videoda gematologiya analizatori bilan ishlash jarayonida yo'l qo'yiladigan xatoliklarni ko'rsatib o'tamiz. Gematologiya analizatori uchun antikoagulantli qon ishlatiladi. Buning uchun bizga editali probirka kerak bo'ladi. Bemordan editali probirkaga qon olinganda uni yengil harakatlar bilan cheksizlik ko'rinishida aralashtirib olish shart. To'g'ri aralashtirilgan qonning ko'rinishi shu holatda bo'ladi. Umuman aralashtirmagan qonning ko'rinishi shu holatda bo'ladi. Birinchi xato, agar probirkani juda qattiq silkitilsa, qondagi shakilli elementlar o'z butunligini yo'qotib, analiz javoblariga ta'sir qilishi mumkin. Ikkinchi xato, agar bunday qon analizatorga tahlil uchun berilsa, analizator ichki sistemasiga fibrin tiqilishi mumkin. Uchinchisi, analiz javoblarini noto'g'ri chiqish sabablaridan biri apparatni zazemleniyaga va onlayn UPSga ulamasdan ishlatish. Ish jarayonida onlayn UPSga ulamasdan ishlatgan paytimizda mabodo svet o'chib yonsa yoki skachok holat yuz bersa, apparatning ichki qismlari detallarida ishdan chiqish ehtimoli bo'ladi. To'rtinchisi, qurilma ishlab chiqaruvchisi tomonidan ishlab chiqarilmagan reagentlarni ishlatish. Analiz javoblarini noto'g'ri chiqishiga sabab bo'ladi. Analizator ichidagi shlanglar, klapanlar va kameralar ichida kristallizatsiya bo'lib, ularning ishdan chiqishiga sabab bo'ladi. Beshinchisi, lis reagentlari qopqog'i tagidagi zarli qobig'ini to'liq olib tashlash kerak. Aks holda lis reagenti ichida havo yurmasdan vakuum bo'lib qoladi va trubkalar ichida havo yurmay qoladi. Oltinchisi, reagentlarni noto'g'ri saqlash. Har bir reagent upakovkasida reagentni saqlash tartibi ko'rsatilgan bo'ladi. Eng keraklisi quyosh nuri to'g'ridan to'g'ri tushmasligi kerak va xona temperaturasi 2-30 gradus atrofida bo'lishi kerak. Yettinchisi, bu analizatorni aniqlik darajasini kontrol qon yordamida tekshirib turmaslik. Har bir ishlab chiqaruvchi o'zi ishlab chiqargan kontrol qon yordamida 3-6 oy oralig'ida analizatorni tekshirib turish tavsiya etiladi. Agarda analizator ta'mirlash ishlaridan chiqqan bo'lsa, ya'ni ta'mirlash paytida ehtiyot qismlari almashgan bo'lsa, kontrol qon yordamida oldinroq tekshirilgan bo'lsa ham, uni qayta kontrol qon yordamida tekshirish tavsiya etiladi. Hozirgi analizatorlar gemoglobinni gematokrit orqali hisoblamaydi, ya'ni qon tahlili javoblarida gematokrit javobini 3 ga ko'paytirib, gemoglobin javobini chiqarish juda noto'g'ri hisoblanadi. Chunki quyidagi formula orqali gematokrit hisoblanadi. Bu formulada gemoglobin ishtirok etmaydi. Shuning uchun gematokritni 3 ga ko'paytirib gemoglobinni hisoblash mutlaqo noto'g'ri hisoblanadi. Bundan tashqari, siz analizator bilan ishlash jarayonida qanday muammolarga duch kelgansiz, izohlarda yozib qoldiring.